Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Ishdan charchab kelib, mana shunaqa tuxum kechalarda dam olishga nima yetsin? Yonida mana bunaqa bitta 6 talik yoki 8 talik yoki 4 talik stol bo'lsa, oila uchun juda ham chiroyli. Ratan stollari. Kimga kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz va optim olib sotaman deydigan akalarimiz uchun ham cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilamiz. Bu Deco variantimiz, Deco Comfort varianti bor, Isabella, Chanel har xil variantlar bor. Bu oddiy o'zimizda jaydari Lola stollarimiz. 6 talik, 8 talik, 4 talik. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ratan stollarimizni seriyalarga keladigan bo'lsak, 3 yildan 5 yilgacha garantiyasi bor. Chidamliligiga. Narx shunga qarab o'zgaradi. Narxini hozir oxirida aytib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa. Xo'p. Tuxum kachalayimiz narxiga keladigan bo'lsak, 2 kishiligi bu 300 kilo 250 kilo yukni bemalol ko'taradi. Narxi 1.800.000 so'm. Optim olaman deganlar uchun kelishtirib beramiz. Donaga 1.800.000 so'm. 8 talik ratan stolimiz narxi xo'p 3.500.000 so'm. 6 talik ratan stolimiz narxi 2.500.000 so'm. 4 talining narxi 1.700.000 so'm. Lola fasonimiz 6 taligi. Bu 8 talik ekan. Betida laminati bo'ladi. Hozir qo'yishga ulgurmadik. Narxi 1.100.000 so'm. Donaga optimga kelishtirib beramiz. 6 talining narxi 750.000 so'm. Buni ham optimga kelishtiramiz. 4 taligi 580.000 so'm. Uni ham optimga kelishtirib beramiz. Va bizda bundan tashqari lesalar bor. Apalapkalar bor. Apalapka tayyorlab beramiz. Monoalitli stoyka damkiratlarimiz bor. Bu lesalarimiz zakazga tayyorlangan. Bu lesamiz ham 2,5 metr qilib bo'yini tayyorlab berganmiz. Balandligi 2,5 metr, eniga ham 2,5 metr. Samarqand viloyatiga tayyorlab berdik. Mana poddollari. Xo'p, bundan tashqari mishalka, arava qanaqa temir mahsulotlar kerak bo'lsa bor. Lesalarimiz nalichida tayyor bo'lgan. Bunaqa banisalar uchun mana 3 talik stollarimizni ham tayyorlab berganmiz. Namanganga kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kaminterim qishlog'idan bo'lyapti. Nomerlarni qoldiramiz. Bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa bundan buyog'iga yangi videolar qo'yib boramiz va kimga temir mahsulotlardan qanaqangi narsalar kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar. Bitta xudo xolasa narsalar qo'yib boramiz. Qo'y o'xir, mol o'xir, bochkalar, karetalar, bundan tashqari har xil narsalar bor. Kimga qanaqangi narsa kerak bo'lsa, drabelkalar bor, har xil turdagi. O'shalarning narxini yoritib, chiroyli qilib video syomka qilib beramiz. Sizlardan poddeshka. Hammaga rahmat.